Assalamu aleyküm. Avaz var mı? Selamun aleyküm, var. Avaz. Katta rahmat, Azizlerim, bugün sizler bilen yana bitti canlı efirde uçraşıp durmayan daha husaman. Men daim aytaman, canlı efirler, bana bunday okucularımın neticesi, okucularımın galabası, okuvchilarimning yutuqlari meni doim xursand qiladi. Chunki har safar ularni g'alabasini ko'rganimda men tunnelni chetida qop-qora tunnelni oxiridagi bir dona yorug' nurni ko'raman. Lekin bu bir donadan nurlar ko'rib turganingizdek bizda borgan sari ko'payib boryapti. Ya'ni bunaqa g'alabalar borgan sari ko'payib boryapti. Va bu nur borgan sari mana shu qorong'u tunni yorug' kunga aylantirishiga yana bir karra, yana bir karra va yana ko'p karra ishonib boryapman. Azizlarim, bugungi efirimizni g'olib deb aytaman, chunki bu g'alaba inson o'z ustidan qozongan g'alabasi. Insonning, ya'ni bir ayolning o'zini ongi ustidan, o'zining buzg'unchi dasturlari ustidan, o'zining bloklari ustidan qozongan g'alabasi. Bilasizlarmi? Bu eng qiyin g'alaba hisoblanadi. Insonni o'z ustidan qozongan g'alabasi. Siz menga aytmang, men anovi ayoldan zo'rman deb. Men mana bundan zo'rman deb aytmang. Birovni ustidan g'alaba qozonish oson, yengil. O'z ustingizdan g'alaba qozonib ko'ringchi. Boshi berk ko'chadan o'zingizni sochingizdan tortib o'zingiz olib chiqingchi. Qani qo'lingizdan kelarmikan? Qo'lingizdan keladimi? Ertalab 1,5 soat vaqt ajratib, ong bilan kurashishga. Qo'lingizdan keladimi? Kechqurun 1,5 soat vaqt ajratib, ong bilan kurashish, o'zingizni ongingiz bilan kurashish. Qo'lingizdan keladimi o'zingizni bo'g'zingizgacha botqoqda bo'lganda sochingizdan tortib olib chiqib ketish. Qila olasizmi? Epla olasizmi? Agarda eplaganingizda siz hozir mening shogirdlarimdek mana shu yerda efirda bo'lgan bo'lar edingiz. Efirda emasmisiz? Demak, eplolmadingiz. G'olib bo'la olmadingiz. O'zingizni botqog'ingizda o'zingiz cho'kib ketyapsiz. Hali ham cho'kib boryapsiz. Lekin meni shogirdlarim meni xursand qiladi. Mana shu bir dona yorug' nur, bilasizmi, bu olamga, bu koinotni nurga to'lishiga yordam beradi. Va hozir yana bir uchqun, yana bir g'alaba, yana bir g'oliba shogirdimni sizlarga tanishtiraman. Azizlarim, bu o'quvchim ham o'z ustidan g'alaba qozona oldi. O'zini sochidan tortib, botqoqdan olib chiqa oldi. Birovni ustidan qozongan g'alaba bir tiyinlik. Faqatgina inson o'z ustidan qozongan g'alabasi haqiqiy g'alaba bo'ladi. O'zining dangasaligi ustidan, o'zining jirtvaligi, ya'ni qurbonligi ustidan, o'zining eplolmasligi, qilolmasligi, yo'l topolmasligi, uddasidan chiqolmasligi ustidan qozongan g'alabasi eng katta g'oliblik bo'ladi. Hozir shu shogirdim o'zi qanday yo'lni bosib o'tganini sizlarga aytib bersin. O'zidan eshitinglar. Qaysi holatda keldi? Qanchalik botqoqda keldi?
qanday qilib o'zini sochidan tortib olib chiqara oldi? Qanday qilib g'olib bo'la oldi? Shogirdimni o'zidan eshitinglar. Munisa, shu yerdami bizning g'olibimiz? Shu yerdalar, Gulmira opa, iltimos, qo'lingizni ko'tarsangiz, sizga do'st ochamiz. Kutamiz azizlarim. Gulmira opa, o'rtadagi yashil knopkani bosasiz, men sizga do'stlik ochaman. Mana ko'rdim. Gapirishingiz mumkin. Mikrofoningizni yoqing, azizam. Assalomu alaykum, ustoz. Assalomu alaykum. Eshityapmi? Ha, men sizni eshityapman. Bemalol o'tirishingiz mumkin. Siz bizni ilohiy ayol kursingizda qaysi birdansiz, o'zingizni tanishtirasizmi? Men ilohiy ayol kursining 10-danman. Ilohiy ayol 10-da o'qiyapman. Hozir tugab qolyapti-da bizlarnikiga. Hozir. Juda ajoyib kurs. Ustoz, sizning bilimlaringizni olgandim. Juda ham xursandman. Eng avvalo men bu kursda anglaganlarim, tushunganlarim bu cheksizda, umuman cheksiz, juda ham kuchli ta'sir qildi menga. Hayotim umuman o'zgarib ketgandek bo'lyapti-da. Mo'jizaga aylandi hayotim. Gapiradigan bo'lsam, eng avvalo o'zimni ayblashdan to'xtadim. Ayol kishi o'zini ayblagan sari u botqoqqa kirib ketaverar ekanda, o'zini botqoqdan chiqarish bu nima? O'zining qo'lida ayolning. Shuni angladim. Ayniqsa sizning eng birinchi texnikangizda qattiq yig'ladim, chunki men bolaligimda akam shunday qattiq gapirardi-da, o'g'il bola bo'lganida menga ko'p yordam bergan bo'larding deb. Onam ham norozilik bo'lardi. Shu mening miyamda qolib ketganda, keyin xafachiligim kuchayib ketgan. Men ayolman, siz ayolsiz deb degan jumlalaringizni aytayotganingizda shundoq tanam bilan, ruhim bilan qabul qildim va ko'zimdan yosh shundoq oqib chiqdi. 2 soatcha texnikam bo'lgandan keyin 2 soat yig'ladim-da. O'sha bolaligimdagi xafachiligim chiqyapti. O'zimni ayol ekanligim shu soat shu vaqtda tan olganmanda shu texnikada. Keyin qanday qilib men dangasaligimni yengdim? Kechasi ham turib qilaveraman, 3mi 2mi o'tiraveraman, 4mi o'tiraman, texnika qilaman, yozma mashqlar qilaman. Qilgan sari natija bo'lyapti. Ayniqsa turmush o'rtog'im bilan munosabatimiz unchalik emas edi, u qattiq edida, qattiq turardi gaplarida, tergovlarida. Endi man u ichimdagi qo'rquvim ekanda, bolaligimda akam bilan ko'p urushgan bloklarimizni ko'rsatib berayotgan, hammasini tushunib yetdimda. Endi hozir turmush o'rtog'imiz bilan hazillashib yumshoq muomalada bo'ladigan bo'ldi. Man maktabda ishlaymanda o'qituvchi bo'lib, oyligimni umuman olmasdim. Umuman menga hattoki o'zimni oyligimni ham bermasdilarda. Hozir esa o'zimni oyligimni olyapman, o'zim 100% o'zimni xarajatlarimga sarflayapmanda va qo'shimcha turmush o'rtog'im o'zlaridan beryaptilar. Ayolni o'zini loyiqligi o'zidan kelib chiqar ekanda, u atrofdagilarga bog'liq emas. Shuni angladim. Keyin turmush o'rtog'imning ishlari yurishib, trekker mashinasini oldi. Juda ham xursand bo'ldim. Rahmat. Keyin hazillashib, yumshoq bo'lib yuradi-da, buning nimasi, bu qayerdan keldi deganda, men o'ylanib yurasiz-ku, masalan, kundalik hayotlarda. Avvallari negativ o'ylardim-da, urushgan paytlarimizni. O'shanda nimaga men manaqa deb gap qaytarmadim deb o'ylab yurardim-da avval. Keyin shuni aksini ko'rardim. Birga borib ham o'tirib keldim-da, bir oycha urushibni kelisha olmay.
Kim bar hiç narsa o'zgargani yo'q. Bar bir qochib qutlanmaydi-da unaqa nimadan. Endi uni men qanday qilib o'zgartirdim? Ongimga stop deyishni o'rgandim-da, siz o'rgatasiz. Kursda o'rgatdingiz. Masalan, negativ keldimi? Yo'q. Siz buni xohlaysizmi hayotingizda? Yo'q, xohlamayman. Unda nimani xohlaysan deb ongim bilan shundoq gaplashadigan bo'ldim bitta insondek-da. O insan gapirib turadi, men ham gapirib turaman. Men ustunman deyman-da. Fikrlarim ustun yoki men deyman-da. Ki unda to'xtating deyman. Keyin turmush o'rtog'im bilan turmush o'rtog'im haqida o'ylanib yuraman, kulishib, menga yaxshi gapirganlarni eslayman, hazillashganlarni eslayman. Meni erkalab chaqiradi, erkalab. Shularni o'ylab yurgan paytimda o'sha kuni, masalan, kechda menga sovg'a olib keladi. Shirin gaplar gapiradi, masalan, pul beradi. Ana kundalik hayotimizdagi o'y-xayollarimizning aksida shu. Keyin ichki go'dakni kechirish degan texnikangiz juda ham ajoyib ta'sir qildi. Men bolaligimda bitta o'zim kimdan deb tanbeh eshitsam, bitta o'zim yolg'iz qolib yig'lardim-da. O'sha ko'z oldimga keldi, uni quchoqlab, unga mehr berib, "Men yoningda bo'laman har doim" deb qo'llab-quvvatladim. Bu juda katta ta'sir qildi. Shu texnikangizdan keyin men bir kuncha yig'lab yuraman. Yig'lashni o'rgandim-da. Endi yig'laganda nolib emas. Ongli ravishda shu tushunib, anglab degan paytda ham inson yig'laydi-da, ayollar endi. Shuna qilib, mazza qilib ichimdagi toshlar oqib ketayotgandek bo'ladi-da. Ayniqsa men qaynonam bilan, qaynotam bilan ham ko'p nimalar bo'ldi-da, janjal nimalar. Avval o'qishda shuni tushunib yetdim, kursda ko'kragimda tosh bor ekanda ularga. Go'yoki qaynona bilan qaynota tosh deb turib qolganda. Shuni yaxshi xislatlarni yozing deb aytasiz-ku, shunda qaynotaning yaxshi xislatlarini yozgan, masalan, mehribon, u juda ham olijanob, adil kishilarda, adolatli kishida, adolatli deb yozganimda shundoq kishini men yaxshi emas xislatini ko'rib, ko'rsatib yurgan ekanman-da ongimga deb. Gulmira, internetingiz tushib ketdi shekilli azizam. Sabrli bo'lib kutamiz. Gulmiraning interneti tushib qoldi. Hozir qaytib kirishadi. Gulmira, azizlarim ko'rib turganingizdek, ong ostingizdagi buzg'unchi e'tiqodlaringiz yechilgandan so'ng hayotingiz o'zgaradi. Mana endi eshitilyapti. Gapiring azizam. Erkaklarni tan olish degan yozma mashqingizda men shuni qanday bajargan yodimda-da. Stolni shundoq urib bajarganman-da. Shundoq jahlim kuchli bo'lganda stolni urib yig'lab bajarganman. Shu bitta 5 daqiqada 50-41 ta negativ fikr chiqdi. Birinchi kunning o'zida 41 ta. Hayron qoldim. Shundoq og'ir tosh bilan qanday qilibman muvaffaqiyatlarga erisha olaman? Qanday qilib deb savol berdim-da. Nimaga men bularni orqalab yuribman? Bo'ynimga yuk qilib degan savol bo'ldi. Keyin 7 kun bajardim. 7-chi kunga kelib ularni yaxshi hislatlar ko'rina boshladi. Kuldim. Ularga yumshoqlik paydo bo'ldi. Juda ajoyib. Ayollikka ochilishda har bir organimni maqtayapman. Menga juda ham ta'sir qildi-da. Men kameram o'chirib turibmidi? Endi ko'rindimmi? Yo'q, internetingiz past shekilli, lekin hech qisi yo'q. O'zingiz ko'rinmasangiz ham juda ham yaxshi eshitilyapti gapirgan gaplaringiz. Kimdir dadir yoniqmi deyman, ikki marta qaytarilyapti ovoz. Ba dinamikda gapirmayapsizmi? Men naushnikdan. Olib tashlayman naushnikni. Eshitilyapti.
Bo'ldi Munisa, mikrofoningni o'chiring. Xo'p, davom etamiz. Munisa, bizam. Mana shu treningimizni nima arzon emas. Va mana shu treningga kelganingizda bormidi sizda? Qanday qilib to'lov qildingiz? Va qilgan to'lovingizdan achinasizmi? Shu haqida aytib berasizmi? Bu to'lov qilishim juda qiziq bo'ldi-da. Men havas qilib yurdim, bitta tugonam ham sababchi bo'ldi-da maktabda birga o'qidi sizda. Nimaga erishding ilohiy ayolda o'qib deb so'radim-da. Ichki xotirjamlikka dedi. Shu yerda men o'qiyman deb maqsad qo'ydim. Keyin turmush o'rtog'im bilan munosabatim yaxshi emas bo'lgandan keyin turmush o'rtog'imga aytsam, u qarshi bo'ldilar o'qishga. Keyin unga aytmasdan yozildim-da. Unga aytmadim. Men hozir Art Intuitsiya 6 kursingizda ham o'qiyapman-da. Shunga ikkalasiga kredit olganman. O'zim ishimdan kredit olib o'qidim. Hozir men uni o'ynab kulib to'lab yuribman-da. Umuman menga bilinmaydi. Pullar keldi, ochildim. Men qo'shilmay turib o'yladim. Qimmat ekan degan o'y bor edi-da, fikr. Keyin hozir ko'rganimdan mana shu texnikalar, natijalar, yozma mashqlar uni ko'rgandek juda ham arzon berar ekan ustoz deb o'ylayapman. Juda ham arzon bu kurs degan fikr bo'ldi menda. Chunki haqiqatan arzon de, bu 6 oylik kurs. Bu kichkina 1 oylik yoki 2 oylik kurs. 6 oy davomida ayollarga bu hayotda nima kerak? Shularning hammasi bor. Oila, ish, karyera, farzandlar, hammasida ilohiylik bor-da. Hammasida ilohiy baxtga erishishni ko'rsatgansiz-da siz. Hammasi bor-da. Hayron qolganman-da. Hech bir jihatni e'tiborsiz qoldirmagansiz bu treningingizda. Men ayollarga bemalol o'qishlarini tavsiya qilar edim-da. Chunki bu kursni o'qisangiz hayotingiz 100 emas 1000 karra, 2000 karra o'zgaradi. Chunki ichki ayblovni yechgan inson, o'zini hurmat qilgan inson hammani qabul qilsam oson bo'ladi. Men ichki ayblovdan eng birinchi yutug'im ichki ayblovdan qutuldim. Ichimda shunda vahshiy inson yashardi. Kitta biron nima ishlanmay qolsa sen qilmading, sen qo'lingdan hech nima kelmaydi deb shundoq barmog'imni ko'rsatib baqirib o'zimni o'zim yerdim-da ichimda. Keyin ayollikka ochilish, ayollikni qabul qilishlarni qilib, yumshoqlik paydo bo'ldi o'zimda, o'zimni. Hozir degan Gulmira deganda baralla gapira olaman-da, qarsak chala olaman Gulmira deganda o'zimni. Shu darajada qabul qilib, yaxshi ko'raman. Rahmat sizga, juda ham zo'r bo'lyapti. Ki aç adam ovqatni kutib o'tiradi-ku, mazali ovqat chiqarib, iz hidi chiqqanda. O'shanaqa bo'lib ochish bo'lib, sizni har bir texnikangizni kutib o'tirardim. Masalan, kanalga yuborganda. Shunga teng ekanman. Zo'r ajoyib. Ajoyib Azizam. Men mikrofonni o'chirib turaman. Gulmira, o'qigan ayollarga o'qiymi, o'qimaymi, arzirmikan, arzimasmikan degan ayollarga qanday maslahat bergan bo'lar edingiz? Mikrofoningizni yoqing. Mikrofoningizni yoqing. Hech narsani o'ylamasdan o'zingiz uchun vaqt ajrating. O'zingizni hurmat qilib, o'zingiz uchun pul sarflanglar. Bu o'zingiz emas, nafaqat turmush o'rtog', hayotingiz, karyera, pul, farzandlaringizning kelajagi. Masalan, har bir ona xohlaydi farzandini baxtli bo'lishini, lekin o'sha baxt faqat sizda, sizda. Ustozning bu kurslari arziydi albatta, juda ham, lekin men uni
aytyapman arzon ekan chidayam ustoz arzon qilib ekan deyapman chunki texnikalar juda ko'pda hammasi qilib bajarib yurasizda hayotingizda kechasi ham uyquni unutdimda man uyqu endi 2-3 soatlab uxlaymanda tunda lekin boshqa vaqt texnikalar qilaman umuman meni doimiy do'stimga aylanib qoldi do'stingizga aylanib qoladi da texnikalar kurslar ustozni fikrlari energiyasi o'zingizni ayblashni to'xtatishni istasangiz o'zingizni hurmat qilishni istasangiz ajoyib mo'jizakor hayotga o'tishni istasangiz albatta qo'shiling biz bir safdamiz ayollar men ayollarni ham hammani ko'rganimda mo'jiza ko'rganday bo'lamanda chunki alloh har bir insonni mo'jiza qilib yaratgan degan ustozning fikrlari borda texnikalarda shu ongimga shundoq chuqurlanib kirib ketgan shundoq ko'raman bitta insonni tanishimda notanishim mo'jiza ko'rganday bo'lamanda chunki har bir insonning kuchli tomoni bor har bir insonning kuchli tomoni bor ayollarga maslahatim ustozni safida bo'ling bizning safimizga kelinglar ajoyib bo'ladi hammasi zo'r katta rahmat Gulmira sizga bundanda katta g'alabalar tilayman bundanda katta yutuqlar tilayman doim rivojlanuvchilar safida bo'lish nasib etsin doim ulg'ayish nasib etsin chunki ulg'ayishda chegara yo'q rivojlanishda chegara yo'q bu chegaraga biz o'zimiz chegarani qo'yamiz ya'ni ongimizda o'zimiz chegara qo'yamiz yo'q hali vaqti emas yo'q hozir pulim bor emas yo'q meni erim qo'ymaydi yo'q qaynonam ruxsat bermaydi bu chegarani biz o'zimiz qo'yamiz o'zimizga o'zimizni hayotimizni o'zgartirishni istamagan holda rivojlanishni istamagan holda komfort zonamizni tark etishni xohlamagan holda qurbon pozitsiyasidan chiqishni istamagan holda bu chegarani inson o'zi o'ziga qo'yadi mumkin emas deb harakat qilib ko'rmasdan izlanmasdan chora izlamasdan o'zi o'ziga chegara qo'yadi chunki uni azoblari hali suyagiga borib taqalmagan uni qiyinchiliklari hali suyakka borib taqalmagan ya'ni ko'p ayollar qachon harakat qiladi qachon pichoq borib suyakka taqalganda ana o'shanda harakat qilishadi o'shanda majbur bo'lishadi harakat qilgan lekin o'sha vaqti juda katta qiyinchilikka duch kelishadi chunki kasalliklar уже хроническийга o'tib ketgan bo'ladi 4-chi stadiyalarga o'tib ketgan bo'ladi undan tashqari esa mojaro botqoq boshi bilan bo'ladi chiqish shu darajada qiyin bo'ladi va faqat o'sha vaqtga yetib kelib ayollarning ko'zi ochiladi endi harakat qilaman deydi yo'q o'sha botqoqqa boshingiz bilan botib ketishingizga ruxsat bermang hozir meni ko'rib turibsizmi hozir efirni ko'rdingizmi o'quvchimni natijasini eshitdingizmi mana sizga belgi belgi kutdingizmi mana belgi mana sizga belgi rivojlanishingiz va ulg'ayishingiz uchun vaqt keldi hozir buni vaqti ertani kutmang ertaga 4-chi stadiyaga o'tib ketishingiz mumkin ertaga xronicheskiyga o'tib ketishingiz mumkin ertaga botqoqda g'arq bo'lib